Hajm va suyuqlik o'lchov birliklarida davom etamiz. Endi YouTube'ga ham sekin-sekin uzunroq videolarni qo'yib boshlayman. Instagramda judayam tez tushuntirish kerak. 1 minut, eng ko'pi bilan 3 minutda tushuntirib bo'lish kerak. Shuning uchun ozgina u yerda qiyinroq va batafsil tushuntirish. Shuning uchun bu yerda bemalol tushuntiraman. Xo'p, kilometrni, suyuqlik va hajm o'lchov birliklarini kilometr kub, metr kub, detsimetr kub, santimetr kub va millimetr kub deb ajratdik. Endi eng tepadagisi bu xuddi uy boshimiz dadamizga o'xshaydi. Undan keyingisi metr kub esa onamiz, detsimetr kub, santimetr kub va millimetr kublar esa kichkina bolachalar oiladagi. Shunday deb eslab qolsak bo'ladi. Eslab qolishingiz uchun mana shu shaklda tushuntiryapman. Endi agar bir-birida almashinayotganda qanday almashinadi? Ya'ni kilometr kubdan metr kubga, metr kubdan detsimetr kubga o'tayotganda xuddi zinadan tushayotganimizda mana bu yerda, ya'ni katta o'lchov birligidan kichkinasiga tushayotganimizda mingga ko'paytiramiz. Har tushganimizda mingga ko'paytirib ketaveramiz. Tepaga chiqayotganimizda zinadan esa charchaymiz. Shuning uchun mingga bo'lib ketaveramiz. Ya'ni energiyamiz tugayapti degan ma'noda. Mingga bo'lish amali bo'ladi. Endi bitta nimamiz bor, qo'shimchamiz bor. Litr degan qo'shimcha. Bu yerda suyuqlik o'lchov birligi. Ya'ni litr ham kiritilgan. Detsimetr kub, metr kub, santimetr kub deb ishlatilmaydi suyuqlikda. Suyuqlikning shakli bo'lmaydi. Shuning evaziga qaysi shaklga quyilsa, o'shaning shakliga tushib oladi. Mana bitta joyida detsimetr kub bilan litr bir-biriga teng. Bu xuddi bitta insonning to'liq ismi 1 detsimetr kub desak, 1 litr uning laqabidir. Mana shunday deb eslab qo'ysak bo'ladi. Xo'p, endi misollarga o'tamiz. Misollarda birinchisida 2 detsimetr kub necha litr bo'ladi deyapti. Boya aytganimizdek 1 detsimetr kub 1 litr bo'lsa, 2 detsimetr kub 2 litr bo'ladi. Keyingisi 1 metr kub necha detsimetr kub? Endi zinamizdan topamiz. Metr kub qayerda edi? Mana bu qismda edi. Metr kub topdik. Detsimetr kub qayerda? Uni bitta tagida. Xo'p, metr kubdan detsimetr kubga bitta sakradik. Hop, mana bu yerda 3 ta nolni o'ziga qo'shib oldi. Shunda mana bu sonni yozaman va orqasiga 3 ta nol qo'shaman, chunki bitta zina sakradik. 1000 detsimetr kub. Bo'ldi. Keyingisi 2 metr kub. 2 metr kub necha santimetr kub? Bu taraf topamiz. Metr kubdan santimetr kubga sakrashimiz kerak. Bitta hop, ikkita hop. 2 marta sakradik. Demakki, orqasiga 2 marta 3 tadan 0 qo'shamiz. 6 ta 0 bo'ladi. Birinchi boshdagi songa e'tibor bering, обязательно. 2 orqasida 0 0. Bir marta 3 ta 0 qo'shdim, chunki bir marta sakradi. Keyin yana bir marta sakrash bor, shuning evaziga yana 3 ta 0 qo'shib qo'yaman. 2 million santimetr kub bo'ladi. Keyingisida 1 detsimetr kub necha santimetr kub? Endi detsimetrdan santimetrga sakrang. Bitta bor buni orasida ham. Ikkalasi ham juda katta o'lchov birligi emas, kichkinaroq o'lchov birliklari. 1 detsimetr kubdan santimetr kubga sakraganimizda orqasiga 3 ta 0 qo'shiladi. Chunki bitta zina tushyapmiz. Boshidagi sonni yana yozdik 1, orqasiga 3 ta 0 qo'shib qo'yamiz. 1 detsimetr kubimiz 1000 santimetr kub. Bundan keyingi misolda 1 metr kub necha millimetr kub? Xo'p, metr kubni topamiz mana bu qismni. Metr kub shu yerda turibdi. Mana shu zinadan millimetr kubga sakrashimiz kerak. Bitta, ikkita, 3 ta. Oho, anchagina sakrar ekanmiz bu yerda. Demakki 3 marta 3 ta 0 qo'shamiz. Boshidagi sonni yozib olamiz. 1 metr kubdan millimetr kubga sakraganda birinchi zina sakradik, 3 ta 0 qo'shdik. Ikkinchi zina sakradik, yana 3 ta 0 qo'shdik. Uchinchi zina sakraganimizda yana 3 ta 0 qo'shdik. Keyingi savol, 6-savol 2 kilometr kubdan metr kubga aylantirish kerak. Endi kilometr shohimiz edi, eng tepamizda turuvdi. Kilometr bilan metr orasida ancha uzun zina bor. Sizga bitta sirni aytaman. Kilometr bilan metr kubni orasida aslida yana ikkita o'lchov birligi bor. Hektometr kub, mana bu yerda kub qolib ketibdi, va dekometr kub degan.
Bu turklarga dars o'tganimda kitobida shuni tushuntirib ketardim kichkina bolalargayam. Lekin O'zbekistonda o'zbek kitoblarida hali bu hektometri va dekometri kubni kichkina bolalar darslarida ko'rmadim. Lekin mana shuning evaziga buni orasida uzun zina paydo bo'lib qolgan. Aslida mana bu yerda yana ikkita o'lchov birligi bor. Xo'p, shuning uchun mana shu qismni eslab qoling. Kilometr kubdan metr kubga sakrayotganda juda balanddan sakraymiz. Xuddi tomdan sakrayotganday sakraymiz. Shuni evaziga bu yerda birdaniga 3 marta 3 ta 0 qo'shiladi. Ya'ni milliard bo'lib ketadi bu. Chunki mana bu yerda aslida kilometrdan hektometrga tushishi kerak 3 ta, hektometrdan dekometrga tushganda yana 3 ta, dekometrdan metr kubga tushganda yana 3 ta qo'shilishi kerak aslida. Lekin bularni yo'qligi uchun, ya'ni buni tushuntirmaganimiz uchun birdaniga tomdan sakrab tushganimiz uchun 3 marta 3 ta 0 qo'shamiz. Shundayga 2 kilometr kubni metr kubga aylantirayotganda orqasiga birdaniga 9 ta 0 qo'shib qo'yasiz. Boshidagi 2 ni yozdim. Endi 9 ta 0 ni yozib chiqaman. 3 6 9 2 milliard metr kub. Bu qism esingizda qolsin. Chunki kilometr bilan metrniki alohida qoida. Xo'p, keyingisi 20 metr kub necha santimetr kub? Metr kubimiz shu qismda turibdi. Santimetrga mana bu yerga sakrashimiz kerak. 1 2 ta. Xo'p, 20 ni o'zini yozib olasiz. Esingizdan chiqarmang. Har doim birinchida turgan sonni yozib olasiz. Endi bitta sakradim, 3 ta 0 qo'shildi. Yana bitta sakradim, yana 3 ta 0 qo'shildi. 20 million santimetr kub. Keyingisi 3000 millimetr kubni santimetr kubga aylantirish kerak. Endi millimetr kub eng pastki chizig'imizda turibdi. Eng pastki zinada. Tepaga chiqishimiz kerak. Endi bu qoida ishga yaraydi. Santimetr kubga chiqish uchun bitta tepaga chiqyapmiz. Demakki, mingga bo'lishimiz kerak. Ya'ni zinadan tepaga chiqqanimizda energiyamiz tugaydi va nollarimiz tushib ketadi. Endi 3000 ni mingga bo'lganda 3 ta 0 ketib qoladi. Mana bu 3 ta 0, mana bu 3 ta 0 ni olib ketib qoladi. Shuni evaziga 3 santimetr kubga aylanadi. Xo'p, keyingisi 4 million santimetr kub necha metr kub? Santimetr kub shu yerda, shu qismini topdim. Shu yerda turibmiz biz. Metr kubga chiqishimiz kerak. Bitta, mana bitta, ikkita chiqyapmiz. Demakki, orqasidan 2 marta 3 ta 0 ni o'chiramiz. Xo'p, mana bu yerdan bir marta 3 ta 0 ni o'chirganimda 4000 qoladi va mana bu yerga chiqib olaman. Santimetrdan detsimetr kubga. Yana 3 ta 0 ni hammasini o'chirib tashlaganimda metr kubga chiqib olaman. Ya'ni 4 metr kub bo'ladi. Zinadan tepaga chiqayotganda har doim 3 ta 0 kamaytirib ketaveramiz. Xo'p, keyingisi 4 milliard millimetr kub necha metr kubga teng? Millimetr kubdan mana bu qismdan mana bu yerga bitta, ikkita, 3 ta. 3 ta chiqdikmi? Demakki 3 marta 3 ta 0 ni qisqartirib ketamiz. Mana bu 3 ta 0 ni o'chirdik, bitta chiqdik. Keyingi 3 ta 0 ni yana o'chirdik, yana bitta chiqdik. Undan keyin hamma 3 ta 0, 9 ta 0 ni o'chirib tashladik. Yana bitta ustiga chiqdik. Shunda 4 metr kub chiqadi. Xo'p, endi bu savolga qarang. 20 metr kub necha litr bo'ladi? Xo'p, metr kubni topib olamiz. Shu yerda turibdi. Metr kub litrga aylantirish uchun detsimetr kubga aylantirishimiz kerak. Chunki videoni boshida aytib o'tdim, detsimetr kub va litr bu bitta narsa. Bitta insonning ismi va laqabi kabi. Demakki, litr dedimi, xayolimizga detsimetr kub kelishi kerak. Metr kubni, 20 metr kubni detsimetr kubga aylantirish uchun pastga tushishimiz kerak. Shuning uchun 20 va orqasiga 3 ta 0 qo'shib qo'yaman. Detsimetr kubga aylantirdik, demakki litrga aylantirgan bo'lamiz. Detsimetr kubga aylantirdik nima, litrga aylantirdik nima, bir xil narsa. Keyingisi 1 litr necha santimetr kub? Xo'p, litr, yana detsimetr kub. Mana shu qismda turibdi. Necha santimetr kub? Bitta pastga tushishimiz kerak. Uning uchun orqasiga 3 ta 0 qo'shib qo'yasiz xolos. Keyingisi 3 litr necha millimetr kub? 3 litr necha millimetr kub? Ikkita tushishimiz kerak. Xo'p, 3 ni yozib oldim. Orqasiga 2 marta 3 ta 0 qo'shaman.
Nima uchun 2 marta? Chunki litrdan 2 marta tushdi. Keyingisi 300 millimetr kub necha litr? Endi bu savolni javobini topish uchun keyingi videomni kutasiz. Keyingi video chiqishi uchun esa mana buni va mana buni menga sovg'a qilib jo'natasiz. Keyin yangi video chiqadi.